Bolalikda kim ham prezident bo'lishni istamaydi deysiz, biroq hamma ham prezident bo'lavermaydi. Chunki prezidentda o'z mamlakatidagi hayotni turli xil ziddiyatlarni hal qilishda faol ishtirok etadigan, shijoatli, ular uchun dahshatli qarorlarni qabul qilish qobiliyati bor odam bo'lish kerak. Agar xabarlar rost bo'lsa, hozirgi paytda sayyorada 150 dan ortiq prezident bor. Biz ularni qora kostyum kiyish kerak bo'lgan juda jiddiy odamlar deb hisoblashga odatlanganmiz. Biroq bu lavozimga juda g'alati va antiqa nomzodlar ham kiritilgan. Umuman olganda ba'zilar noodatiy nomzodlarni g'olib bo'lishiga ishonishadi. Bugungi dasturimizda oxirgacha ko'ring va prezident lavozimiga kirishga harakat qilgan eng g'alati shaxslarni ko'rishingiz mumkin. Demak, assalomu alaykum, mo'jizaviy dunyo e'tiboringiz markazda. Olmaz Picassos. O'tgan asrning 60-yillari Amerika Qo'shma Shtatlari uchun oson kechmadi. Ijtimoiy zo'riqishlar, Vietnam urushi, sovuq urushlar iqtisodiy inqirozga olib keldi. Ammo vaziyat yanada yomonlashishi mumkin edi, agarda prezidentlikka o'ta jahldor nomzodni tayinlaganda. Kutib oling, 66 kilogrammlik Olmaz laqabli cho'chqa. 1968-yil AQSh qurultoyida prezidentlikka nomzod sifatida yoshlar partiyasi va partiya nomzodlari bo'lgan. Uning barcha vakillari jiddiylikni talab qilganlar va cho'chqani qonuniy nomzod deb hisoblagan. Uning barcha shaxsiy xavfsizligi maxsus xizmat tomonidan ta'minlandi va albatta Oq uyda brifing, tashqi siyosat o'tkazish imkoniyati berildi. Partiyaning kapitalizm Vietnamdagi urushga qarshi o'ziga xos norozilik namoyish paytida namoyishchilar cho'chqani nut so'zlashini talab qilishdi va bir necha faollar qo'lga olindi va jamoatchilikka qarshi harakatlarda ayblandi. Limberbat Makbunes. Uzoq va murakkab Limberbat Makbunes ismini eshitganingizda ko'z oldingizga qadimgi oilalardagi aristokratlar kelishi mumkin. Chindan ham ism juda noodatiy, biroq u insonga tegishli emas. Olmaz laqabli cho'chqa prezidentlikka targ'ib qilingan yagona hayvon emas. 2016-yil AQShda bo'lib o'tgan prezidentlik saylovida ha aynan Limberbat Makbunes laqabli mushuk ishtirok etdi. Uning ishtirok etish uchun arizani litsey o'quvchilari to'ldirdi. Mushuk Emily Makubisga tegishli edi. Qizig'i shundagi qiz unga fuqaroligi tasdiqlanishi ham talab qilgan. Hatto mushukka advokat ham yollagan. Albatta, birinchi navbatda nomzodni mushuk ekanligini hech kim anglamagan bo'lishi mumkin. Hozirda mushuk yulduzga aylangan. Uning Facebook hamda Twitterda shaxsiy sahifasi ham bor. Gabriel Green. Nima deb o'ylaysiz? Yirik davlatlar prezidentlarining qanchasi o'zga sayyoraliklar bilan aloqa o'rnatgan? To'g'risi, biz ham bularni soni qancha ekani va buni iloji bormi yo'qmi xabarimiz yo'q. Biroq 1960-yilgi prezident nomzodlaridan biri Gabriel Green so'zlariga qaraganda, Mars, Verena, Alfa Centauri va boshqa kosmik obyektlar bilan jismoniy aloqa qilgan. Bundan tashqari u butun hayoti davomida yuzlab marotaba uchib yurgan tarelkalarni ko'rgan. Dar haqiqat Gabriel Green g'aroyib odamlarning birinchilaridan sanaldi. Siz ham taxmin qildingizmi? Odamlar bu g'alati nomzoddan hech qanday hayajonga tushmadi. Rasmiy ravishda u hech qanday gazeta nashrlarida ko'rinmadi. Biroq u turli xil iqtisodiy va ijtimoiy strategiyalarni o'z ichiga olgan dasturni yozgan. Green ushbu ma'lumotlarni o'zga sayyoraliklardan olingan ma'lumotlarga asoslanganini ta'kidladi. Vladimir Frans 2013-yil Chexiya Respublikasining raisligiga nomzod sifatida Fantomas va Avatar laqabini olgan odamga hamma qaradi. Erkak Paragadagi Badiiy akademiyaning publisisti, chexiyalik rassom, bastakor o'qituvchisi, huquqshunoslik fakultetini bitirgan, 6 marta Alfred mukofotini qo'lga kiritgan edi. Nima uchun shunday, nima uchun u g'alati laqabni oldi deb savol bermoqchimisiz? Gap shundaki, Fransning 90% tanasi tatuirovka va pristing bilan qoplangan. Uning terisi xaotik yashil va qizil naqshlar bilan bezatilgan. Ular ko'k fonga bo'yalgan. Uzoqdan Vladimir Fransning terisi deyarli qora kul rangga o'xshaydi. Fransiyaning saylov kampaniyasi yoshlar uchun mo'ljallangan, biroq hech kim uni qo'llab-quvvatlamadi. Hatto birinchi turning oxirgi sanasigacha ham kerakli ovozni to'play olmadi. Dart Alekseyevich Vader. Ehtimol rostdan ham haqiqiy Dart Vader prezidentlikka saylanishni xohlab qolgandir. U holda bunday mamlakatning kelajagidan hech qanday yaxshi narsa kutish mumkin emas. Lekin bunday yaxshi Dart Alekseyevich Vader 2014-yil Ukrainaning prezidentlik saylovida ishtirok etgan. Uning asl ismi Viktor Alekseyevich Shevchenko bo'lib, u saylov arafasida ismini o'zgartirdi. Keyin o'zida qora lord tasvirini sinab ko'rdi. U Ukrainaning internet partiyasini va saylov dasturini original kostyumga ega bo'lgan vakil edi.
U o'lim yulduzi qurish orqali qurolli kuchlarni mustahkamlash, oylik va nafaqalarni kosmos darajasiga olib chiqish. Sitix tilini esa davlatning ikkinchi tili sifatida qabul qildirarmidi hayronman. Xullas, buguncha bizda shunaqa gaplar. Agar video oz bo'lsa-da sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga esa albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.